Butun islom dunyosi uchun xizmat qiluvchi markaz Toshkentda. 10 gektarga yaqin maydonda barpo etilgan Toshkentdagi mega loyiha. Bino uzunligi 161 metr, eni 118 metrni tashkil etadi. Umumiy foydalanish maydoni 42 ming metr kvadrat. 3 qavatdan iborat ushbu bino haqiqiy milliy me'morchiligimiz asosida qurib bitkazildi. Loyiha markazidagi muhtasham gumbaz balandligi 67 metrni tashkil etadi. Ushbu loyihadagi 4 tomondagi portalning kirish qismidagi balandligi esa 34 metr. Unikal loyiha. E'tiborimni tortgan jihati maxsus 4 portal. Mirzo Ulug'bek, Buxoro, Qo'qon va Xorazm portallari kirish qismida muhtasham joylashgan. Madinadagi soyabonlar endi Toshkentda ham bor. Binoning fasad qismida joylashgan suralar alohida mavzu. Maxsus ko'prik va turistik zonalar allaqachon bitgan. Islom sivilizatsiyasi esa tez kunda ochilishga taraddud ko'rmoqda. Butun islom dunyosi uchun xizmat qiluvchi loyiha Toshkentda qurilishi yangi davr arxitekturasi haqida gapiradi. Loyiha qiymati qariyb 161 million 800 ming dollarni tashkil etadi. Islom sivilizatsiyasi markazi bu nafaqat muzey, balki ilmiy markaz. Unda 1000 yillik qo'lyozmalar, noyob asarlar va zamonaviy interaktiv ekspozitsiyalar jamlanadi. Sivilizatsiya ichki qismini hammadan birinchi ko'rish uchun sahifaga obuna bo'ling. Yangi O'zbekiston arxitekturasi haqida gaplashamiz.